Assalomu alaykum hammanglar bilan yana bir bor Muxlis studioda va man Muxlisa Po'latova bilan birgalikda ko'rib turganimdan judayam xursandman. Bugun sizlar uchun yana bitta insonni kashf qilamiz. Man bilan birgalikda tabobatda birga o'qigan va o'zini hozirgi kunda juda katta ayollar, qizlar salomatligi bo'yicha katta xizmatlarda xizmat qilib kelayotgan inson Zarnikor bilan tanishamiz. Zarnikor, sizni Muxlis studioda ko'rib turganimizdan judayam xursandmiz. Keling, endi ish faoliyatingiz, bu sohaga kirib kelishingiz, o'zi kimligingiz haqida auditoriyamizga o'zingizni tanishtirib olsak va siz bilan birgalikda boshlagan ishimizni foydalari, ayollarimizga bermoqchi bo'lgan yaxshi tomonlarini keyin sekin sekin ochib beramiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Man Zarnigor Imomova. Man Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanida shifokorlar oilasida tug'ilganman. Dadam 40 yil meditsina sohasida jarroh xirurg bo'lib ishlaganlar. Onam dadamni qo'llarida ishlaganlar. Shifokorlar oilasida tug'ilganligim uchun bu sohaga mani judayam qiziqishim juda katta bo'lgan, tabobat sohasiga. Hozirgi kunda tabobatda ilm olib, o'qib o'rganib, mana shu dadamni kasblarini tabiiy yo'nalishda insonlarga yordam berib kelyapmiz. Nima hozirgi Yoshimda yetgan. sohada ishlayapsiz? Bu ayollarimiz, manimcha, obunachilarimiz uchun judayam qiziq. Bu soha tabiiy yo'nalish, ayollarni organizmidagi tabiiy holatda o'zi Alloh taolo yaratgan hamma tabiiy giyohlardan foydalanib, o'zini o'zi uy sharoitida davolasa bo'lishi haqida man insonlarga tushuntirmoqchiman aslida. Organizmida гормональный нарушения dan, ichaklarni tozaligi, o'zini vazifasida, o'z o'rnida hamma narsa ishlaydi. Faqat uni to'g'ri ishlashini nazorat qilib turishsa, to'g'ri ishlashiga yordamlashib yuborishsa bo'ldi. Shuni yoritib bermoqchiman bugun. Tanishtiramiz. 12 yillik tajribaga ega, tabobatda, psixologiyada, giyohlar bilan davolash bo'yicha zuloterapiya, hijama terapiya, igloterapiya bo'yicha mutaxassis bo'lib, hozirgi kunda o'z xizmatlarini ko'rsatib kelyaptilar Zarnigor va media olamiga yaqinda kirib kelganliklari sababli endi media olamidagi o'zlarini obunachilariga o'zlarini tanishtiryaptilar. Shu kungacha judayam ko'pchilik qizlarga, ayollarga xizmat ko'rsatganlar. Shaxsan o'zim ham ularga hijamaga, massajga, igloterapiyaga, zuloterapiyaga сезонный borib turaman va ularga taklif kirgizdim: "Zarnigor, bu ilmlaringizni endi katta auditoriyaga olib chiqaylik. Sizni o'sha sog'lomlashtirayotgan holatingiz, sizni berayotgan giyohlardan natijalaringizni ko'pchilik bilishi kerak", deganim uchun ular bugun biza bilan o'zlarini ilmlarini bo'lishyaptilar. Zarnigor o'zi shifokorlar oilasida tug'ilib, nimaga shifokor yo'nalishida emasda, tabobat yo'nalishida ketgansiz? Buni man tarixini ozgina bilaman, lekin obunachilaringizga, sizni kuzatayotganlarga uni yoritib bersangiz, qanaqa qilib o'zi tabobat yo'nalishiga, tabiiy yo'nalish bilan davolashga kirib keldingiz? Bu judayam qiziq bo'lgan hayotimda, hayotiy yo'limda. Buni asl sababi jarrohlik operatsiyasiga olti marta yotgan qizman, jarrohlik stoliga. Nima sababdan? Sababi meditsinada umuman shifo topolmaganman. Nimaga гормональный нарушение ketgan, manda follikula yorilmaydi deyishgan, farzandli bo'lmaysan deyishgan doktorlar. И man qidirib ketini, nimaga buni sababi bo'lishi kerak deb qidirib, oxir bir o'sha insonni uchratib qolgan, zuli hijoma olishni tavsiya qilganlar, mana shu helba giyohini ichishni tavsiya qilganlar. Uni damlab ichib, zuli terapiya olganman. Zuli лечения sini olgandan keyin o'z o'zimda tanamda yengillik, qon aylanishlar yaxshi bo'lib, follikula уже borganimizda УЗИ ga follikula yorilganligini aytishgan. Сразу man keyin ketma ket to'rtta farzandni onasiman, hozirgi kunda farzandli bo'lganman. Buni yechimi yo'q deb o'ylashadi aslida ko'pchilik ayollar, nima qilishni bilisholmayapti hozir гормональный нарушения ga. Buni albatta tabiiy giyohlar bilan, zuli hijoma terapiya bilan ketma ketlikda, etapma etap davolanib. Гормональный нарушения sini to'g'irlashni iloji bor deb mana bitta shu narsadan tuzalgan inson sifatida tavsiya bera olaman. 6 marta o'simta chiqqan Fibroadenoma bez chiqqan. holatingizni gapirib bering ozgina. 6 marta ko'kragimda operatsiya bo'lganman. Nimaga? Bu yerda fibroadenoma har yiliga takrorlanaverardi. Doktorga borardik, gormon yozishardi. Gormonni ichardim, yana takrorlanardi. Manga hech kim aytishardi oldindan: "Hech qachon biza keyin yana bo'lmasligiga garantiya bermaymiz", deb. Man tavakkal, endi baribir bilgan narsangizni, aqlingiz yetgan narsani qilasizda. Mani aqlim o'sha paytda meditsinada bor, davolasa bo'ladi. Bu operatsiya qildirsam, keyingisida Xudo xohlasa bo'lmaydi deb baribir yaxshi niyat bilan qiltiraverganman-da. Chunki boshqacha yechimini man bilmaganman. Har gal operatsiya Har gal. stoliga yotib, har gal narkoz olib, Shunaqa. har gal uni oldirib olishi o'zi ham o'zi bo'lmagan bo'lsa kerak. Yo'q, narkoz bilan o'sha yerda odamlar baribir onamlar, hamma oilaga, butun oilaga baribir katta o'ylov tushgan bu narsa bo'yicha. Chunki bu oson operatsiya emas. Birinchidan, ayol kishini eng nozik joylari, u gormonlar o'zgarishidan bo'lib yotganligini biz xayolimizga ham keltirmaganmiz. Gormonlaringizni to'g'irlash bo'yicha dori ichgan taqdiringizda ham qaytalaverish bo'lgan a? Ha, gormonlarni o'sha aptekadan gormonlarga qarshi o'sha dori yozib berishardi, lekin u qayta-qayta bo'lardi manda. U hech qachon oldini olib yoki yaxshi bo'lib ketib, keyingi yilga nimadir o'zgarish bo'lmagan deymanda. Necha yil shu holatda yurdingiz? 7-8 yil bo'lsa kerak. 7-8 yil yurdim shu holatda. Keyin ketma-ket o'sha to'rtta farzandli bo'ldim. Ustozingizni topdingiz. Ustozimni Tabiiy topdim, yo'nalishda tabiiy davolashni yo'nalishda davolashni boshladim. Ular menga ustozlik qildilar. Hamma zuli hijomani, igloterapiyalarni, tabiiy mana shu hozirgi insonlarga berayotgan giyohlarni hammasini sirini o'rgatganlar. Hozir o'zlari o'sha Turkiyada ayol qizlarimizga xizmat qilyaptilar. O'zbekistonda man shu narsani o'zimni tanamda his qilganim uchun ayollarga tabiiy yo'nalishda yechim borligini tushuntirib berishni xohladim. Keyin bu yo'nalish bo'yicha man 12 yil davomida ilm olib kelyapman. Ilm oldim. Mana shu zuluk qanaqa qo'ysa, qanaqa ta'sir qiladi? Ayollarni женский kasalliklarni, gormonlarni qanaqa to'g'irlaydi? Aslida ko'pchilik sabablarini davolashadi, lekin kasallikni ildizi гормональный нарушения dan kelganini o'zimga o'xshab bilishmayotgan ayollar judayam ko'p. Shuning uchun man o'zimga maqsad qo'ydim. Xuddi mandaka qiynalib, mana shunaqa shu kasalligiga yechim yo'q deb o'ylayotgan ayol qizlarimizga unaqa qarorga kelib qolishmasin. Buni albatta yechimi bor. Baribir sababiyatini qilsa, yechimi tabiiy yo'l bilan qilsa, yechimini berarkan Alloh. Shu sohani o'rganib kelyapman. Ayollarga 12 yildan beri shu xizmatimni ko'rsatib kelyapman. Bunda natijalar judayam zo'r. Xursandman bundan, shu natijalar bo'layotganiga, chunki bu tabiiy narsada baribir yechim bo'larkan. Man o'zimni tanamda his qilganimcha ayollarga ham tabiiy yo'nalishda birinchi tashxis qo'yilganda tabiiy yo'nalishda ko'rishini tavsiya qilaman. Zarnigor, hozirgi kunda mana матка da kista, mioma, keyin eroziyani rivojlanib ketish holatlari bo'lyapti. Keyin o'sha vohli klimaks bo'lib qolish holatlari Juda ko'p bo'lyapti. hozir. Ko'kragimda qanaqadir qattiq bez bo'lib qolyapti, ko'kragim og'riyapti degan holatlar bo'lyaptida. Tsiklida og'riqlar. Siklni buzilish holatlari bo'lyapti. Ana shunda siz ularga nima tavsiyalar beryapsiz va nimalar bilan shifolash usullariga bir sababchi bo'lyapsizda? Man tavsiya berardim, birinchi o'rinda ayol qizlarimizga to'g'ri suv ichish bilan to'g'ri uyquni tavsiya qilardim. O'zi asl гормональный нарушение ichaklarni, man ichak haqida gapiraveraman. Nimaga desangiz, ichaklarni normada ishlamayaptiki, гормональный нарушение albatta keladi bu narsaga inson. U to'qimalariga o'sha gormonlarni to'g'ri ishlashi uchun ularga ozuqa kerak bo'ladi. Bu ichak tarafdan so'rilinadi. Endi ichaklarimizga to'g'ri qarab, to'g'ri parvarish qilib, uyqumizni to'g'ri, suv ichib bersak, aslida bo'l deydi. Lekin biza shu kista, mioma, shu holatda og'ir o'tayotgan insonlarga baribir hozir tashqaridan yordam kerak bo'lsa, tabiiy giyohlar bilan davolanishligini и qonga birinchi o'rinda ichaklar shlakka botadi, qonga to'g'ri ozuqa so'rilib borishligini ta'minlashini, uni oddiy uy sharoitida qilsa bo'ladigan. Variantlari bor. Judayam oson buni kun davomida qilib yurish. Yana tavsiya qilaman qonini suyuq quyuqligiga e'tibor qilishligini. Анемичный lar ham hozir ko'p. Man o'sha qon yaxshi so'rilib, toza qon o'sha gormonlarga yetib borsa, gormon to'g'ri ishlashni boshlaydi. Ayol qizlarimiz energiyada, immunitetida сразу bilishadi. Immunitetda ham, energiyasida ham o'zgarishni уже uzog'i 3 kunga bormasdan sezishadi. To'g'ri uyquni, to'g'ri suv ichishi, to'g'ri parvarish qilishni bilishsa. Yana unga qo'shimchasiga qaysi giyohlarni, qaysi o'tlarni tavsiya qilyapsizlar hozirgi kunda? Hozirgi kunda tavsiya qilayotganim, obunachilarimga ham tavsiya qilyapman buni. Birinchi o'rinda ichaklarni tozalashda kurkumani murch bilan, shafran bilan ichishni tavsiya qilaman, chunki organizmdagi barcha yomon bakteriyalar, yomon parazitlarni mana shu shafranimiz ham qon tozalaydi и ichakni shlakini tozalashda birinchi o'rinda ayollarimizda yuzida угри lar, yuzida dog'lar asli ichki holatdan bo'ladi. Shu kurkuma giyohimizni man tavsiya qilaman. Shlakni birinchi o'rinda tozalab olishsa, keyingi etapga o'tiladi. Kurkuma gijja parazitlarni tushirishga ham yordam beradimi? Kurkuma albatta yordam beradi, unga qalampirmunchoq qo'shib ichishsa. Qalampirmunchoqni обязательно qo'shishsa и murch bilan so'riladi. Kurkumin modda bor kurkumani tarkibida. Agar uni murch bilan ichishmasa, uni so'rilmaydi. Ko'pchilik ichyapti, kurkumani man ichaman, lekin anchadan beri ichib yuraman, lekin foydasini sezmayman, chunki u faqatgina murch orqali so'riladi. Nima Murch uchun? qo'shganda, chunki uni tarkibidagi kurkumin murch bilan so'riladi organizmda. Bo'lmasa kurkuma chiqib ketaveradi ichaklar orqali so'rilmasdan. Qoidasi shunaqa. Qoidasi shunaqa kurkumani ichishi. Va hozirgi kunda sizni profilingizni kuzatganimda xilva mahsuloti haqida juda yam ko'p gapirgansiz. Va ayollarimizni eng og'riqli nuqtasi o'sha jinsiy organlar, ko'krak sohasidagi bo'layotgan muammolarni yechishga rosa ko'p отзыв laringiz bor ekan kuzatganimda. Shu haqida ham ozgina gapirib bering. Xelba mahsulotimiz bu man oltinga teng deyman. Bu mahsulot o'zim, aynan o'zim ichib tuzalganman. Shu mana гормональный нарушения dan oyoqqa turganman. Termizga damlab qo'yardilar ustozim. Man ichishni boshlaganimda organizmimda birinchi o'rinda hazm yaxshi bo'lgan, ichaklarim, mani qonim анемичный edim, qonim ko'payishni boshlagan, qon aylanishim yaxshi bo'lib, o'sha toksinlarni yuvishni boshlagan organizmdan. To'qqizta sekretsiya bez bor. Tabobatda o'qiganimda o'zim shu guvoh bo'lganman. Haqiqatdan xelba mahsuloti da estrogen gormoni judayam yuqori bo'lganligi hisobiga ichaklarni faoliyatini ham yaxshilaydi. Kurkumadan keyingi agar etapda ichishsa, bu juda bittada ta'sir qiladigan xelba giyohimiz. To'qqizta sekretsiya bezi полный toksinini tozalab, organizmini гормональный нарушения sini o'zini o'rniga tushirib beradi. Testosteroni balandlab bor, uni normaga qo'yib beradi, estrogen bilan barobar qilib beradi. Estrogen yuqorilab ketsa, o'sha kista, mioma, o'sha endometrioz, follikistoz aslida kelib chiqadi. Гормональный нарушение estrogeni yo juda yuqori bo'lib ketgan insonda yoki juda tushib ketgan insonda keladi. Gormonal Balansda yurgan balansda insonda? yurgan insonda agar o'sha estrogen gormon, o'zi ayol kishimiz, tabiatimiz ayol qilib yaratilgan. Bizaga estrogen gormoni judayam kerak narsa. Agar estrogen gormoni bizani organizmimizda normada ishlasa, ayollar женский tarafda muammosi bo'lmaydi. Bu hayotimda kuzatgan, o'zimni boshimdan o'tgan narsa. Man tavsiya qilaman, xelba mahsulotini agar gormonlari o'ynab turgan bo'lsa, o'zini mana ko'kragidan, xo'jayinlarini yonida xijolat bo'layotgan bo'lsa, hayz siklida hayz og'riqlari og'riqli kelayotgan bo'lsa, ayniqsa buni o'sha nima deydi, menopauza holati, klimaks davrida, erta klimaks juda ko'p unaqa holat uchramaydi buni to'g'ri ichib yurishsa. Albatta buni mutaxassis tavsiyasi bilan ichishsin, chunki har xil ichadigan buni yo'llari bor. Semizlarga man вес ortib ketadi, qalqonsimon bezi yaxshi ishlamayapti, ichaklarda so'rilishi yaxshi emas, o'shaning uchun ichaklarda ortiqcha yog' yig'ilib, qalqonsimon bez faoliyatiga yaxshi. Ozuqa yetib bormayapti. Man tavsiya qilaman buni mutaxassis bilan maslahatlashib ichishni, chunki uni har bitta patsient organizm индивидуальный bo'ladi. Har bitta patsientga biza ichish retseptini beramiz. Buni shaxsan o'zingizga kelishganda siz ularni so'zidan, tanasidagi holatga qarab, tanasidagi holatdan ko'rib, konsultatsiya qilib, keyin berasiz. Shunaqa. Misol uchun, qaysidir o'rtog'im aytdi, mana bunaqa ichar ekanman, unga mana bunaqa yetishibdi, bunga mana bunaqa yetishibdi deb o'z boshimchalik ichishi ham tarkibida tavsiya yo'q. qilmaymiz. Yo'q, tavsiya qilmayman, chunki gormon bor buni tarkibida. Bir kun ichib, 2 kun ichmaydigan narsa emasda bu. Buni 21 kun davomida, bir oyda ichadi, 9 kun tanaffus qiladilar, keyingi oyda yana 21 kun, 3 oy davomida xuddi shu holatda ichib beradilar и 3 oy tanaffus qilib, holatini kuzatamiz. O'zi organizm индивидуальный bo'lgani uchun u bir xilla bir oyda natija sezadi, bir xilla 2 oyda, bir xilla 3 oyda zo'r natija olib olishadi bundan. Demak, dorilarni qanaqa betartib ichganingda результат ololmaganing Ololmagan. kabi, bu giyohlarni ham betartib, o'zboshimchalik bilan ichish mumkin emas. Да, hamma narsani tabiiy deb, tabiiyni ham hamma narsani me'yori bor, halol haromi bor, shunga qarashini tavsiya qilaman man. Judayam zo'r. Sizda bilamanki, o'zingizni xizmat ko'rsatish joyingiz bor. Erta zuloterapiya, hijama massajni yo'lga qo'ygansiz. Shu zuloterapiya haqida ma'lumot bersangiz, bizani o'sha ayollarimiz ichida zulodan qo'rqadiganlar bor. Qo'rqaman, ko'rgim kelmaydi, lekin uni shifoliligini bilib turib, hattoki kosmetologik zululardan foydalanib, yosh, chiroyli bo'lib yuradigan ayollarimiz ham borda. Shunaqa. Keling, shu haqida ham ozgina gapirib bersangiz. Zuloterapiya qanaqa? Bu Allohni bitta mo'jizasi deyman. Bu judayam zo'r narsa. Og'zidagi gerudini olimlar hali aniqlashibdiki, 20 xilini, lekin buni 100 xildan ortiq og'zida fermentlar bor. Organizmga judayam zo'r ta'sir qiladigan, immunitetni oshiradigan, qon suyultiradigan, kollageni bor buni tarkibida. Sanasam tugamaydi. Ayollarimiz yuziga olgandayam birinchi to'g'ri mutaxassis yondashsa agar, yuzida zo'r natija qilib bera oladi, ajinlariga, qon aylanishini yaxshilab bera oladi. Endi yuzga zuluk qo'yarkan, qo'ysa bo'larkan deb oldin etapma etap qo'yiladi. Kindikdan qonni suyultirmasdan turib hech qachon yuzni o'ziga zuluk qo'yib bo'lmaydi. Ha, birinchi Jigar etap tozalamas kindikdan boshlanadi. Да. И jigar sohani tozalanib, undan keyin o'zi jigar terini rangiga javob beradi. Man tavsiya qilardim ayollarimizga mutaxassisdan olishlarini zulini. Chunki kindikdan qon suyultirmagungacha qoni quyuqda organizmida yuziga zuluk qo'yyapsiz. Endi to'g'ri, natija bo'ladi, natija bo'lmaydi emas. Zuluk tabiiy narsa, natija bo'ladi. Lekin zo'r результат olishlari uchun kindikdan qon suyultirib, jigarni tozalab olishi kerak. Jigari faoliyatini yaxshi qilib olishi kerak. Keyingi etaplarda? Keyingi etapi вагинальный zulukka to'xtab o'taman. Hozirgi kunda judayam ko'pchilik вагинальный zuluk olyaptilar. Agar uni ham to'g'ri mutaxassisdan olsalar, o'zi taz sohada ayollarda protsess bo'ladi. O'sha 14 yoshdan keyin qizlarimizda yetilish davri, ya'ni balog'at yoshiga, ayollikka tayyorlanayotgan davri bo'ladi. Ularda o'sha hayz kelishi boshlaydi. Ya'ni rivojlanayotgan gormonlar o'ynaydi u holatda. Shu holatda zuluk qanaqa qo'yiladi? Protsess, keyingi protsessi qarang. Ayollarda o'sha homiladorlik, turmush quradilar, homiladorlik davri, u yerda ham gormon o'ynaydi. Keyingi holat emizish davri, u yerda ham gormon o'ynaydi. Zuluk judayam kuchli, nima, ayollarni женский kasalligiga qo'yiladigan super sehrli mavjudot bu narsa. Nimagaki, o'sha вагинальный zuluk qo'yganda ayol kishida hidli выделение, киста, mioma, endometrioz qalinlashishi, гормональный нарушения lar umuman yo'qoladi. Shaxsan o'zim xuddi shu uslubda olganim uchun follikula сразу yorilib, farzandli bo'lganman. Tavsiya qilaman ayollarimizga zulukni mutaxassisdan olsin, ya'ni kindik, jigar, talo soha bo'ladi. O'zi farzandli bo'lmasligini ko'pchiligida mana talodagi gormonlarni topshirib kelishni so'rashadi. И qalqonsimon bezini tekshirishadi. Qalqonsimon bezlar hammasiga zuluk qo'yilib, вагинальный qo'yilgandan keyin unga bir kurs лечение bo'ladi. Undan keyin. O'zim shu holatda olganman. Undan keyingi этап o'sha giyohlarni damlab ichganda сразу гормональный нарушение joyiga keladi. Keyingi этап, ya'ni qanaqa kasalliklarga qo'ysa bo'ladi? Buni yiringli kasalliklar, ya'ni o'zingizda bo'lgan holat, shamollashda judayam zo'r narsa. Uch shoxli nerv shamollaganda agar uni qo'yishsa, shamollashi bittada xuddi antibiotik qilganingizda yoki обезболивающий qilganingizda og'riqni сразу davolab qoldirib beradiyu, даже qoldiradi, og'zidagi girudin antibiotik hisobiga o'tadi buni. O'sha og'riqli, yiringli joyini, gaymoritlarni, bosh og'rig'ini bittada qoldiradi. Давления ga buni tengi yo'q. Man shuncha kundan beri давления ga, черепной давления ga qo'yganimda bundan juda zo'r natijalar olinadi zuliydan, chunki qonni сразу suyultirib beradi buni og'zidagi girudini. Judayam zo'r. O'zim shaxsan boshimni yuvib, o'sha konditsioner tagida uxlab qolganimda uch shoxli nervni judayam qattiq shamollash holatida Zarnigor oldilariga borganimda shu tarafimda judayam katta bez ishib qolgan holati va manga doktorlar сразу shu yerni o'ziga blokada qilishgan va blokada so'rilmasdan u ham katta shish bo'lib qolgan. Shunda ketma ket uchta dona qo'ygan edik, uchta dona zuluk qo'yib, сразу 30 daqiqani o'zida shishni ketkazgan, og'riqni ketkazgan O'sha yig'ilib holati qolgan bo'lgan. Yig'ilib qolgan blokadangizni joyida so'rib olib qaytgan shishingiz o'sha yerda o'zida. Davolash уже shu kunni o'zida результат Qaytib bundan sezganman. keyin davolanmadingiz? Qaytib уже man uch shoxli nervimdan shikoyat qilmadim, og'riqlarim ketdi, отёк larim ketdi. Agar kimda shunaqangi holat bo'lgan bo'lsa, murojaat qilinglar. Uyingizgacha borib ham o'zlari полный bitta sizni yaxshilab tekshirib oladilar. Undan keyin tavsiyalarga ko'ra etapma etap davolash usullarini qilib beradilar. Hop, Zarnigor, shu kungacha farzandlaringizni ham tabiiy yo'l bilan davolab kelasiz, bilaman, ko'p dorilar bermaysiz. Keling, hozir bizani uyda o'tirib ko'rib turgan ayollarimiz bor, bolasida har xil holatlar, har xil vaziyatlar bo'layotganlar. Tabiiy yo'l bilan bolalar nima giyohlarni ichib yurishligi kerak, nimalarga onalar e'tibor berishi kerak, shuni ham yoritib ketaylik. Hozirgi kunda man farzandlarimni nima bilan davolayman? O'zi yoshligidan ham bu sohada 12 yildan beri yurganim uchun tabiiy giyohlardan foydalanaman ko'proq. Tabiiy giyohlarni to'g'ri ichish bilan man farzandlarimni davolayman. Ichaklariga alohida e'tibor qilaman. Qaysi ovqat qaysi vaqtda so'riladi, qaysi taomnomasida nimalar bo'lishi kerak yosh bolani, unga ko'proq e'tibor qilaman. И hammada bo'ladi baribir yosh bolani immuniteti, mana bu ob havoga baribir suv ichib qo'yishadi, baribir u holatda воспаление, o'sha tomog'i yiringlab, angina bo'lib qolish holatlari kuzatiladi. Unda nima qilamiz? Qissal hind degan giyohimiz bor. O'sha kurkumani aytyapmiz, hindlarni juda zo'r yuvadi u. И qissal hindini tutatib ham ichirganda bolada u antibiotik hisoblanadi. Ichirganda сразу organizmini qonni tozalashni boshlaydi. Chunki virus qonga so'rilgandagina tashqariga ko'rinadi. Ya'ni bizaga bildiradi, tomog'i og'riyapti, burni oqyapti, burni oqyapti. Qulog'i og'riyapti. Masalan, oddiy qayt qilish ketdi bolada, bitta qayt qildi, ichi hali ketmayapti, ikkinchi qayt qildi, hali unda hech qanaqa o'zgarish yo'q. И keyin bundoq qarasangiz, ichi ketishni boshlaydi. Уже u ovqati yaxshi hazm bo'lmadi, qayt qilyapti. Birinchi oshqozoniga ahamiyat berib, keyin ichagiga сразу qarashni boshlash kerak. Imbir, man ko'pincha imbir giyohidan foydalanaman, chunki ichaklardagi hamma viruslarni tozalab tushib ketadi. Сразу bolani qayt qilishi ham to'xtaydi. И o'sha ichi ketishini ham davolab beradi. Qanaqa qilib berasiz va necha yosh bolaga qancha Necha yosh дозировка da? bolaga дозировка si yarim qoshiqdan, qissal hindini yarim qoshig'ini bir stakan suvga qilamanda, обязательно o'sha kuchli yo'tali bo'lmasa, allergiyasi bo'lmasa, o'sha allergiya bermaydigan asaldan foydalanaman. Asal qo'shib beraman qissal Bir hindini. stakan suvga Bir stakan damlab suvga berasiz. yarim qoshiq damlab beraman. Issiq qilib ichiraman qoshiqda. O'zlari ham ichib olishadi, o'rganib qolishgan manikilar. Baribir birinchi ichib ko'rganda ozgina hidli, lekin uni kapsula ko'rinishlari ham hozir chiqqan. Qissal hindi giyohini tavsiya qilaman. И ichi ketib qusganda imbir juda zo'r. Buni ham xuddi shunaqa yarim qoshiqdan qilib, o'sha 3 yosh, 2 yosh bolaga bemalol. Qoshiqda o'lchab, yoshiga qarab bersa bo'ladi. Uni ham baribir mutaxassis bilan Mutaxassis bilan so'rab, so'rab. Дозировка larni bilib, keyin Shunaqa. berishlik kerak. Xo'p. Сразу boshlashsa, tez yaxshi bo'ladi bola. Hozirgi kunda judayam allergiya muammo bo'lyapti. Yo'tal bilan, teri toshmalari bilan, keyin пищевой allergiya kuchayib ketgan. Quyoshdan allergiya. Quyoshdan allergiya kuchayib ketgan. Shunga nimalar beryapsiz? Ha, bu o'zi nimadan kelgan? Allergiya kasalligi, albatta, aytdik, ichak shlaklanadi. U qonga so'rilgandan keyin terida сразу beradi. Allergiya qonda yaxshi kislorod yetishmayotganligidan и qonni kislorodli muhitini qarashimiz kerak birinchi o'rinda. Ichaklarda o'sha qanaqa qon so'rilyapti bizani qon tomirlarimizga, uni ahamiyat berishimiz kerak. Ko'pchilik allergiyada uzoq muddat ichaklarida полный мусор ga to'lib ketganligi, gijjasi borlarda juda ko'pchilik uchraydi allergiya kasalligi. Yuzlar oqarib qolishi ham mana shu bu narsa, chunki o'zidan и keyin qabziyati borlar juda ko'pchiligi allergiya bo'ladi. Nimaga? Ichakda turib qolgan axlat har doim qonga so'riladi. Qonga so'rilish natijasida qon ifloslanadi и tanada сразу terida berishni boshlaydi bu. Tavsiya qilaman yantoq. Buni o'sha yosh bolalar, homilador ayollar, o'sha allergiya holatida yarim litr suvga bir qoshiqni, 2 osh qoshiqni damlab, qaynoq suvga yarim soat qo'yib qo'yib, uni kun davomida 100 grammdan, yosh bolalarga 50 grammdan, 30 grammdan qilib, bir qoshiqdan qilib ichirsa ham, masalan, yosh chaqalog'iga nimadir toshib ketyapti, o'zi ichib sutdan boradi. Yosh bolalar bo'lsa, bir qoshiq, 2 qoshiqdan qilib uch mahal och qoringa ichirib turishsa, bolada ham, o'zligida ham allergiya bo'lmaydi. Katta odamlarda 100 grammgacha kun davomida ichirish kerak. Oddiy yantoq. Oddiy yantoqni qaynatib, o'sha 5 minut qaynatib yuborib, 30 daqiqa damlab qo'yadilar. 500 gramm suvga 2 osh qoshiqni solsinlar, damlab qo'yib, xuddi shu и keyin uni qolganini, masalan, qoladi ozginasini, o'sha psoriaz, ekzema holatlari ko'p kelyapti manga. Terida. Terida toshmalar. Даже qo'llari bukilmay qolgan insonlar ham kelyapti qabulimga. Ana o'shalarga berganda 3 kunda даже natijasini bilishgan. Aytishyapti: "Dori darmonlardan biz juda ko'p pulga oldik, foyda ko'rmadik, lekin sizdan o'sha 1 kilo yantoqni olib ichishni boshladik, 3 kunda natijasini bildik". Yangi po'stlog'i ko'chib, yangi teri chiqishni boshlagan psoriaz Demak, bo'lganda. Ichganini ichib, qolgan qismini Qolgan qismini surishib surib, yuryapsiz, a? Suramiz qolgan qismini yoki o'sha kompress qilib qo'yishsa zo'r bo'ladi. Uni o'zingiz o'rgatasiz qanaqa Ha, qilishni. o'rgatamiz, ha. Uni retsepti bor hammasini. Biza konsultatsiyaga kelishsa, murojaat qilishsa, biz aytamiz uni. Viloyatlardan turib sizga konsultatsiyaga berishsa, qanaqa qilib ularni ko'rib bera olasiz? Qanaqa qilib tashxis qo'yib bera olasiz? Shu haqida ham Bizaga ma'lumot bering. telefon orqali, man viloyatlarda aytishyapti, telefon qilib: "Mani onamda shunaqa muammo, manga onangiz telefon qilsin". U gapirganda man uni organizmida nima ketayotganini tushunib olamanda, o'shanga qarab man ularga konsultatsiya qilib beraman. O'zi insonni o'zi aytadi: "Manda mana bu muammo bor". И keyin man aytaman: "Birinchi bunga qaraysiz, keyingisida mana bu giyohimni ichasiz, keyingisida bunisini". Уже ularda 3 kun, bir haftada natija bo'ladi, xudo xohlasa. Hozirgi kunda eng zo'r natija ko'rayotgan giyohlaringizdan qaysi biri? Xelba mahsulotimiz zo'r natijasi, yantoq mahsulotimiz, ayniqsa Kaf Maryam. Kaf Maryam haqida alohida to'xtab o'tsak, Kaf Maryam giyohimiz nima? O'sha Arabistondan keltiriladigan giyoh, buni ichidagi urug'i, tarkibida har xil inson organizmiga foydali gormonlar bor. Ayol kishilarga tug'ruqdan oldin o'sha berishsa, 36-37 haftalikdan keyin berishsa, hozir кесарево judayam avjiga olib ketgan paytida, даже qabulimga kelgan 4 kilo 200 farzandimni ham dunyoga oson keltirib oldim deyishdi shu giyohni berganimda. Bu giyohi o'sha aytdik, tarkibida gormon bor uchun tug'ruq yo'lidagi mushaklarni kengaytirib, dardda bo'ladigan og'riqlar bor, shuni kamaytiradi. Uni kamaytirganligi hisobiga ona ham, bola ham qiynalmaydi. Kaf Maryam oson bo'ladi tug'rug'i. И birinchi кесарево dan keyin so'rashyapti: "Man кесарево bo'lganman, ikkinchisida man shu giyohni ichsam bo'ladimi?" Albatta, buni berdik, sinovimizdan o'tdi bu narsa. O'sha кесарево bo'lishgan birinchi. Keyingi etapda o'sha Kaf Maryamni ichib, o'zlari farzandini qo'liga olib olishgan. Judayam zo'r результат lar. Hozir ayniqsa ko'pchilikda, man ko'pchilik qabulimga kelganda bitta holatni kuzatyapman. To'rtinchi, uchinchi tug'ruqdan keyin шейка si umuman ochilmayapti. Shularni agar 37 haftadan keyin berishni boshlasak Kaf Maryam o'timizni, nur ustiga alo nur bo'ladi. Nima uchun shunaqangi holat bo'lyapti ayollarda? Ayollarda harakatsizlik, qon quyuqligi hisobiga qon aylanishi yaxshi Hamma narsa texnika bo'lib ketdi. Hamma narsa texnika bo'lib ketdi. Bitta oldingidagi hech kim tanasidan ter chiqmayapti, harakat, yurish oson, shu konditsioner tagida ham o'tirib tug'ish mumkin deb o'ylashyapti. Qon aylanishi yaxshi bo'lib, gormonlar joyida bo'lib tursa, o'zi organizmda joylashgan o'sha Olloh yaratgan dard kelishi kerak onada, o'zini vaqti soati kelib. Mana shu holat bo'lmayotganligi, bu o'sha gormonlar yaxshi emas, qon quyuq, ichaklarda muammo bor, ana o'shani hisobiga dard chaqiradigan unaqa sabab yo'qda. Hozir dard kelmayapti ayollarimizda umuman. Keyin hozir kuzatyapmiz, yoshlarimiz ayniqsa uyqu rejimini, ovqatlanish rejimini buzib tashlashyapti. Да, ayniqsa unga juda ko'p и ayniqsa suv rejimini boshida aytib o'tdik biza. Agar uyquda norma bo'lmasa, o'sha suv ichishda to'g'ri qarashmasa, yeb ichayotgan oziq ovqatini joy joyida iste'mol qilishmasa, o'zi oddiy, lekin shuni noto'g'ri qilganligimiz natijasida bu yerda muammolar kelib chiqyapti. Tavsiya qilaman, suvga, uyqusiga birinchi o'rinda qarashini. Gormonlar to'g'ri ishlashi uchun ham uyqu kerak, gormonlarga makro, mikro elementlar yetib borishi uchun ham suv kerak. Bu suv transport vazifasini bajaradi, ustozimiz aytganlaridek. Nima bu? O'sha to'qimalarga siz yeb ichayotgan makro, mikro elementlarni yetkazib beradigan narsa, suyuqlik. Lekin u qadar unchalik ahamiyat berilmayapti. Yo'q, ahamiyat berilmayapti. Mana kichkina oddiy narsa katta muammolarga olib kelyapti insonlarda. Hozirgi kunda nima yengilliklar bilan bandsiz, Zaynab? Obunachilaringizga, bizani kuzatuvchilarga nima yengilliklar qilyapsiz? Chunki bu yo'nalish judayam katta yo'nalish. Insonni tanasi, inson sog'ligi o'zi birinchi o'rinda turadi. Inson tanasi sog'lom bo'lsa, kayfiyati zo'r bo'ladi. Kayfiyati yaxshi bo'lgan ayol bo'lsa, oilasida ham, jamiyatda ham nima baxtli bo'la oladida. Shu bo'yicha nima yengilliklar qilyapsiz? Yengilliklarimiz judayam ko'p. Shu bugungi kunda ayol kishiga o'sha 21 kunlik marafon tashkil qilyapmiz qizlarimizga, ayollarimizga. Nima u yerda, nimalar bor? Albatta, Muxlisa Po'lat va obunachilarimizga tanishtirib o'tib ketay. Muxlisa opam bilan birgalikda biza sizlarga katta yengillik qilyapmiz. Marafon 21 kunlik, u yerda nimalar olasizlar bu marafonda? Birinchi o'rinda ichaklar tozalanadi. Albatta, ichak tozalanishi, yuzlarimizni chiroyli bo'lishi, hamma ayol go'zallikni xohlaydi. Unda go'zallikni joy joyida bo'lishi uchun, chiroyli bo'lishi, yuzida dog', угри lar bo'lmasligi uchun biz aytib o'tdik, detoks programmani qo'ydik. Birinchi o'rinda ichaklariga qaraymiz, uni qanaqa to'g'ri ichamiz, u bilan ishlab olamiz ichaklar bilan. Keyingi o'rinda gormonlar to'g'irlanadi. Gormonalniy o'zgarish to'g'irlanganda ayol kishida, albatta, tushunasiz, psixologsiz, kayfiyati zo'r bo'ladi ayollarni. Albatta, gormoni yaxshi ishlamayotgan, dopamini yo'q inson, kayfiyati yo'q inson, tanasida gormon to'g'ri ishlamayotgan bo'lsa, unga na dars, na so'z, hech narsa yoqmaydi, o'zini ustida ishlash ham yoqmaydi. Tushkunlikka tushib, tushkunlikka depressiyaga tushib, tushib ketadi. Noto'g'ri o'y xayollar keladi u insonga. Biza o'shaning uchun bir birini to'ldirsin, ruhiyatiga qaragan inson kayfiyatiga ham qarasin, kayfiyatiga qaragan inson tanasiga qarasin deb biza o'sha 21 kunlik marafonda tashkil qildik. Tavsiya qilaman qatnashishinglarni. U yerda tabiiy tampon qilishni o'rganasizlar, to'g'ri uyqu, albatta suv ichishni to'g'ri o'rganasizlar. Keyin gormonlarni to'g'irlanadi, ichaklar tozalanadi u yerda. Undan tashqari psixologik judayam zo'r darslar joylangan. Inson kechira olmasa, xafa bo'lsa, u baribir bolalikka borib taqalinadigan jarayonlar bilan ishlaymizda. Zanikor bilan birgalikda bunaqangi marafon qilishimizga judayam katta sababchi bo'lgan narsa, ayollarni kuzatyapmiz, ruhiyati, kayfiyati sog'lom bo'lmagandan keyin bu tana ham sog'lom bo'lmayaptida. Shunaqa. Tanani tuzatib. Jo'natyapmiz, lekin oilasidagi yana muhit yaxshi emas, bolalari bilan chiqisholmayapti, turmush o'rtog'i bilan chiqisholmayapti, chunki uni miyasidagi fikrlar judayam chalkash. Noto'g'ri, chalkash. O'zidan ko'ngli to'lmayotganlar ko'payib ketyapti, sharoitidan ko'ngli to'lmayotganlar ko'payib ketyapti. Shunaqa. Noshukurlik holati hozirgi kunda judayam ko'payib ketyapti va bu holatni 21 kunlik marafonga katta dars qilib joyladik. Zarnigor o'zlaridan beshta dars olasiz, mandan beshta dars olasiz va har kuni sizga nazoratda bo'lib turasiz. Har kuni sizdan kelayotgan savollarga javoblar qilib, 21 kun ichida ham tana sog'lomligi, ham ichingizdagi og'riqli hissiyotlar bilan ishlash jarayoni, ham gormonlarni to'g'ri ishlashi, ham undan tashqari o'sha ayollik jozibangizni oshirib, sog'lom bo'lishingiz uchun judayam ichinglarga va женский organlarga urg'u berganlar. Zarnigor uy sharoitida nimalar bilan davolasa bo'ladi? Qimmat summalarga gormonlarni topshirib, o'zingizni qiynab, "Mani pulim yo'q, mani sharoitim yo'q" demasdan, oddiy, sodda til bilan aytilgan darslardan foydalanib va oddiy giyohlardan foydalanib ham лечение qilish usullarini xudo xohlasa birgalikda o'rgatamiz. Ho'p, bu 21 kunlik marafonda ishtirok etganlar nimalarni topishadiku, ishtirok etmaganlar nimalardan mahrum bo'lishadi? Mahrum bo'lib qolishadi? Bu judayam zo'r dars bo'ladi ayol qizlarimiz uchun. Nimagaki, u yerda ham ichaklarini detoks programma bilan qarayapti, ham yuzi tiniqlashib, yuzida ugri bormi, dog' bormi, uni hammasi xudo xohlasa ketadi. Keyingi o'rinda gormonlar yaxshi ishlaydi. Гормональный нарушения ni organizmda qanaqa to'g'irlash mumkin uy sharoitida, uni o'rgatamiz. O'sha tabiiy hozirgi holatda mana выделение, ajralmalar ko'p kelishi, ko'p uchraydi hayz sikllari. Uy sharoitida qanaqa tabiiy shunaqa zo'r natija ola oladigan tamponlar haqida gaplashamiz. Undan keyin biza kayfiyati, albatta, kayfiyati bilan bular ishlaydilar. O'sha ilmlarini, bor ilmlarini o'sha to'rtta darsga beryaptilar. Bittamiz tana holatimizga qarasak, o'sha ruhiyatlari, ularni kayfiyatlari bo'lmayapti. Bular bir biriga bog'liqligini biza tushunib qoldik Muxlis opam bilan. Shuning uchun bu birgalikda ishlansa, ayol qizlarimizga juda katta natija bo'lishini tushundik biza. O'zimiz ham xuddi shu protsesslardan o'tdik. Ya'ni tanamizga qarasak, ruhiyatimizga qarolmadik, ruhiyatimizga qarasak, tanamizga. Endi ruhiyatdagi o'sha гормональный buzilish nimadan kelishini tushunib olsanglar, ichinglar nimadan yaxshi ishlamayotganligini tushunib olsanglar, sizlar ham ruhiyatga, ham tanaga qarashni bir vaqtda o'zida o'rganasizlar 21 kunlik marafonimizda. Xudo xohlasa. Va undan tashqari siz bu ilmlarni egallaganingizdan keyin faqat o'zingizni davolab qolmaysiz, barcha oila a'zolaringizga bu bergan bilimlarimizni qo'llay olishadi. Chunki ayrim ota onalarimizni balog'atga yetgan bolalari bor, ularda agressiya, gapimga kirmayapti, o'jar bo'lib ketyapti, jahl qilyapti degan holatlar bor. Ularni baribir o'zini tanasida gormonlarni qay tarzda ishlashini bilgan ona bolalarida nima ketayotganini biladida. Jahli chiqayotgan bolasiga qarab turib, unda yod yetmayotganini, unda A, E vitamini yetishmovchiligini bilgandan keyin ona urishavermaydi deb o'ylayman bolasini. Xuddi shunaqa sog'lom muhit paydo bo'ladi uyida. Farzandini ham qarab, turmush o'rtog'iga ham judayam foyda bu narsa. Nimagaki, u yerda o'zini organizmini tushunadi, ruhiy holatini tushunadi. Bu narsani tushunib, уже o'ziga qarashni boshlagan ayol albatta oilasiga ham nima qilishni tushunib oladi. Eng zo'ri, bunda butun oilaga bera oladigan sodda, oddiy tilda tushuntirganmiz buni, bu darslarni. Tavsiya qilaman 21 kunlik marafonimizda qatnashishlarini. Zarnigor, rahmat, bizani studiyamizga kelib, podkastimizda ishtirok etib, shunaqangi marafonlar, yaxshi ilmlarni o'zimizni xalqimizga sochib kelayotganingizdan, ilmlaringiz bilan bahramand qilayotganingizdan, ayollar orasida, bolalar orasida qilayotgan xizmatingizdan Alloh rozi bo'lsin. Alloh o'zi Sizdan barakatlarni yog'dirsin. Rahmat. Yana ko'p ko'p yaxshi ishlarda birgalikda hamkorlikda ishlashlarni Alloh nasib Siz bilan qilsin. ishlaganimdan judayam xursandman, rahmat. Obunachilarimizga ham judayam zo'r yengillik bo'ladi. Siznikiga ham, manikiga ham bu bir birini to'ldiradigan dars. Xudo xohlasa, yana ko'rishamiz siz bilan. Xursandman sizlar bilan ishlayotganim uchun. Rahmat hammanglarga, tan joninglar sog' bo'lsin. Ilm yo'lidan, o'zinglarni ustinglarda ishlash yo'lidan hech qachon charchamanglar. Ona sog'lom bo'lsa, oilada ayol sog'lom bo'lsa, butun jamiyat sog'lom bo'ladi. O'zinglarni sog'lomliginglarni tiklash yo'lida birinchi qadamlaringlar balki shu 21 kunlik marafondan boshlanar. Yana bitta narsani bilamanki, ilmli, ziyoli ayol hech qachon o'zidan va atrofidagilardan ayb qidirmaydi. Sog'lom, sakinatda, xotirjamlikda yashaydi. Ana shu sakinat hammanglarga nasib qilsin. Rahmat kattakon.